Ma'lumot o'rnatish kerak, bu joriy yilning shu davriga qadar temir yo'l bilan sodir bo'lgan 11-chi baxtsiz hodisa hisoblanadi. Ularning sabablari turlicha. Biz 2 yoshning mudhish o'limi sababini o'rganish maqsadida voqea joyiga bordik. Demak, hozirda shunday sodir bo'lgan. Bu yerda Termiz yo'nalishidan kelayotgan Qumqiron yo'nalishiga qarab harakatlanayotgan yuk poyezimiz tungi soat 2:50 o'tganda mana shu yo'nalishga kelgan vaqtida 17 yasharli Japon tumani Qumqishloq mahallasida yashovchi voyaga yetmagan qiz hamda u xuddi shu mahallada yashovchi 20 yasharli yigit poyez 50 metr masofa qolgan vaqtida temir yo'l izlarining oralig'iga o'tirib olish natijasida o'sha yuk poyezimiz bilan baxtsiz hodisa ro'y berdi. Bu baxtsiz hodisa ro'y berish natijasida har ikkala ham voqea joyida vafot etdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarlarda aytilishicha, 2 yosh bir-biriga ko'ngil qo'ygan, ammo ulardan birining oila a'zolari bu nikohga rozilik bermagan. Xo'sh, aslidachi, bu taxminlar qanchalik asosli? Ular tarbiya topgan oilaviy muhit qanday degan savollar ham voqeaning ildizini topishga olib boradi va bu sizni ham qiziqtirayotgan bo'lishi tabiiy. Bizni o'ylantirgan mazkur savollarga Qumqishloq mahallasi raisi atroflicha javob berdi. Bu ikkala yosh bizning Qumqishloq mahallasidan ota-onasi ikkovining ham namunali oila, yomon oilalardan emas. Bir necha marta shu o'g'il boladan qiz bolaga sovchi borgan. Qiz bola voyaga yetmaganligi tufayli onasi tushuntirgan, sen qizim voyaga yetgan, maktab o'quvchisisan, maktablaringni tugat, undan keyin to'y qilamiz deb tushuntirgan. A bolaning ota-onasi ham to'y qilishga iloji bo'lmagan sababi uning onasi vafot etganiga shu 1 yil atrofida bo'ldi, to'y qilishga iloji bo'lmaydi-da. Keyin undan oldin akasi bo'lgan, shuni tushuntirgan. Endi yoshlar o'zlari shu yoshlik tufayli shunday qilganda. To'g'ri, hali maktab o'quvchisi bo'lgan yosh qiz va u bilan ahd paymon qilgan yigit. Uydagilar ular aytgan to'yga rozi bo'lmagan emas, aksincha hali vaqt borligi, urf-odat va an'analarga ko'ra birozdan so'ng bu haqda o'ylab ko'rish mumkinligi aytilgan. Biroq marhumlar bu shunchaki va'da deb ishonmasdan aqlli emas hissiyotga berildimikan? Yana kim bilsin? 2 yoshning ahd paymoni bunday ayanchli yakun topmasligi ham mumkin edi. Agar vaqtida ular bilan kimdir yaqindan gaplashib, ko'ngliga qo'l solib ko'rganida ehtimol vaziyat bunday tus olmasligi ham mumkin edi. Bu ham ayni voqea yuzasidan tuman mas'ullari hamda viloyat oila ilmiy amaliy markazi xodimlari ishtirokida o'tgan yig'ilishda jamoatchilik tomonidan bildirib o'tilgan turlicha fikrlardir. Xulosani har kim o'zicha chiqaradi. Hozirgi kunda mazkur holat bo'yicha Termiz transport prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.